35-40 yoshda hali turmushga chiqmagan qizlarimiz bor. Bu ham уже 47 yosh, to'g'rimi? Hali farzandi yo'q. Yil bo'lgan turmush qurganiga. Tuxumdonlarda follikula bitta, ikkita topiladi, yo'q. Man shunaqa ayollarga nima tavsiya bermoqchiman? Mana yoshligingizda, 20-25 yosh, keling, 30 yoshingizda meditsina rivojlandi. Mana muzlatib qo'ying o'sha follikulalarni, 10 ta, 15 ta sifatli follikulalarni muzlatib qo'ying. Siz 40 yoshda turmush qurasizmi, 45 yoshda turmush qurasizmi, mana shu muzlatilgan follikulalar sizga yordam beradi. 20 yoshli follikulangizni olib, mana ЭКО qilishingiz mumkin bo'ladi. Vaqtni o'tkazish kerak emas. Birinchi o'rinda mana oila. Erkaklar ham ellarda yurishibdi. 35-40 yoshli ayollar. Shunda sizlarda xohlasalar 40 yoshda, xohlasalar 45 yoshda mana ЭКО orqali 20 yoshli follikulalardan soppa sog'lom farzandlar ham tug'iladi. Chunki yosh o'tgan sari follikulalar soni kamayadi. И gen mutatsiyalari bo'ladi. Mana erini yoshi nechi? 64 yosh. Да. Farzandi bormi? Uni bor. Bularda yo'q hali. Да. Qiyin masala.